Yo habibis nima gaplar 30 minutlik time frame'dagi switchamiz уже yopilyapti. Mana shu joydan bayga zilka qilsamda voy restart so'rab qoldi. Mayli restart beraveramiz. Aynan mana shu joydan hozir bayga zilka qildim. Bu narsani sizlarga sababini tushuntirib berishga harakat qilaman. Avvalambor take profitni mana bu joyga qo'yib qo'ysamda, stop loss где-то bir mana bu o'zini range'ini tagiga. O'rtoqlar, bugun 16 dekabr soat 13 dan 31 minut vaqt o'tdi. Hozir o'ylaymanki, Yevropa sessiyasi adashmayotgan bo'lsam, haftalik time frame'dan boshlay qolamiz, chunki bugun dushanba, haftaning boshi, o'tgan haftamiz qanday yopilganligi va haftalik time frame'da aytishim mumkin bo'lgan ma'lumotlar bor. Bizni bilishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu joy поддержка, mana bu joy сопротивление. O'tgan haftalik switchiga e'tibor beramiz. Сопротивлениеga kelgan, test qilgan va u joydan reaksiya olib, mana bunaqangi soyasi holatda yopilyapti, lekin все равно bычий holatda yopilgan. Bычий holatda yopildi degani bu haftadagi switchamiz yana bir marta mana shu сопротивление zonasini test qilish uchun xususiyati bor, ya'ni sifati bo'lishi mumkin, kuchi yetishi mumkin degan ma'noda bildiradi. Pastdagi поддержкani test qilgan tushishdan avval tepaga mana bu joyga yana bir marta bir bor soya qo'yib keyin tushish ehtimoli bor. Bu prosta ehtimolli nazariyasi bo'yicha mana shunaqangi fikr haftalik time frame'da. Bozor katta ehtimol bilan mana bu поддержкani test qilgani tushishi kerak haftalik time frame bo'yicha degan fikrlardaman. Kunlik time frame'ga o'tamiz va ko'rishimiz mumkin o'tgan oxirgi kunimiz qanday holatda yopilganini. Mana bu joy поддержка, mana bu joy aynan hozir uchun, mana bu joy keyingi поддержка. Bu ikkala поддержкаning oralig'i range zona hisoblanadi. Bozor o'tgan hafta mana shu range zonaga suqilgan. Kunlik time frame'da o'ylaymanki, bozor katta ehtimol bilan mana bu поддержкani test qilgani tushishi mumkin bo'ladi. Lekin hozircha bozor tepaga likvidatsiyani ko'tarilyapti deb o'ylayman. Shu qatori biz ham likvidatsiyaga sherik bo'lgan holatda zilka qildik. Bu zilkani ma'lum bir qismini mana shu joyda yopib yuboraman. 0.20sini где-то bir mana shu joyda yopib zilkani bezubitga qilib qo'yaman. O'rtoqlar, zilkani ma'lum bir qismini yopdim, chunki meni zilka yopadigan joyimga keldik. Mana bu joy aynan hozir uchun поддержка, aynan hozir uchun поддержка. O'tgan haftadagi oxirgi kunimiz mana bu switchamiz tushib поддержкаdan pastda yopilyapti. Bu degani katta ehtimol bilan bozor keyingi поддержкani test qilgani tushishi mumkin. Как minimum hech bo'lmaganda o'tgan haftadagi switchani minimumini yangilash kerak bo'ladi. Meni o'ylashim bo'yicha aynan hozir ko'tarilayotgan bu switchi prosta likvidatsiya olyapti degan fikrdaman. Obratni baribir mana bu yoqqa soya qo'ygani tushishi mumkin. Bu fikr qachongacha aktualniy bo'ladiki, qachongacha bugun switchamiz yopilgunga qadar 13 soat vaqt qoldi. Agar bugungi switchamiz bычий holatda yopilsa, bu mana bu aytgan ma'lumotim aktivligini yo'qotadi. Agar bugungi switchamiz mana shunaqangi holatda bычий yopilsa, bo'ldi, bozor katta ehtimol bilan ketishi bilan tepadagi, yuqoridagi, eng yaqin o'rtadagi сопротивлениеlarni test qilgani ko'tariladi. Agar bugungi kungilik bычий holatda yopilsa, bugungi kungilik switchamiz yopilishiga 13 minut vaqt bor hali beri. Lekin bu switch bычий holatda yopilmasa ekan, o'ylashimiz mumkin, bozor katta ehtimol bilan mana bu поддержкani test qilgani baribir tushishi kerak degan. Uje bozor mana take profitimga yaqin keldi. Zilkani mana shu joyda yopib yubormoqchiman. Cho'ta qatib qoldi internetim. Birinchi zilkanim yarmini yopganim 15-16 punkt atrofida, ikkinchi zilkamiz 35 punkt atrofida. Bugun umumiy 35 punkt atrofida daromad qildik, yomon emas. Mana bu savdo istoriyamiz shunaqangi tezda va oson holatda amalga oshdi. Bayga zilka qilishimga aynan o'sha joydan sabab, mana haftalikdagi sababda aytdim, kunlikda aytdim. Bir soatlik time frame'da sizlarga hozircha aytadigan ma'lumotim yo'q. Ya'ni zilka qilishimga sabab 30 minutlik time frame'dagi holat, 30 minutlik va 15 minutlik. 30 minutlik time frame'ga olamiz va поддержка va сопротивление уровеньlarini aniq-tiniq qilib belgilab olamiz. Oxirgi video roligimni kim ko'rgan bo'lsa, u joyda birinchi range va ikkinchi range haqida aytganman, ya'ni trendga qarshi savdo. Bugungi qilgan mana bu buy zilkam 35 punkt atrofidagi bu trendga qarshi savdo. Ko'ryapsizlar, men zilkani yopdim, bozor obratni orqasiga qaytib tushib ketyapti. Nimaga? Chunki bozor aynan hozir sellda. Mana bu divizionni ko'ryapsizlar, 30 minutlik time frame bo'yicha bozor strukturasi selldagi struktura. Men bu joydan trendga qarshi savdo qildim hozir bayda. Nimaga? Chunki bu joyda ikkita range bor o'rtoqlar. Mana bu joy birinchi поддержка. Birinchi o'rinda поддержкani belgilab olamiz. Keyin сопротивление zonasini belgilab olamiz, qaranglar. Bozorni ozgina orqaga qaytaraman, chunki bu joyda sizlarga yana ham osonroq tushunarli bo'lishi uchun. Vot o'rtoqlar, nimaga aynan bu joyda поддержка va сопротивление deb belgilab olayotganimga e'tiborimizni qaratamiz. Mana bu joy поддержка, mana bu joy сопротивление. Nimaga? Mana bu joyda ko'ryapsizlar, medveji bычий switchi yonma-yon turibdi. Mana bu joyda ko'ryapsizlar, bычий medveji switchi yonma-yon turibdi.
va ikkalosi ham yopilgan holatda va struktura bor. Bozor kelgan, mana shu joydan to'xtab откат olgan va yana mana bu yoqqa to'xtalish bo'lyapti. Все равно mana shu joy поддержка va сопротивление. Buni line chartga shunday olsak ham ko'rinadi. O'rtoqlar поддержка va сопротивление zonalarini belgilayotganda mantiqqa asosan e'tibor beriladi. Mantiq nima bu joydan? Ya'ni aynan bu joyda belgilashgan, mana line chartga shunday olsanglar, mana bu joyda ko'rinadi. Mana maksimumchani ko'ryapsizlar? Mana minimumchani ko'ryapsizlar? Все, bu joy поддержка, mana bu joy сопротивление. Поддержка bilan сопротивление zonasini oralig'ini doim nima deyman? Range zona deyman. Значит, nima ekan? Bu joy birinchi range zonasi. Vot yozib qo'yaman. Va grafikani davom ettiramiz. Qaranglar o'rtoqlar. Vot bozor birinchi range'da buzib chiqyapti. E'tibor beringlar. Bozor birinchi range'da buzib chiqdi. Men bu joydan bayga zilka qilganim yo'q. To'g'ri, buzib chiqib, все равно tepada yopilyapti. O'zi asli bayga zilka qilish kerak, lekin 30 minutlik time frame'dagi mana bu strukturani ko'ryapsizlar. Struktura sell. Boya aytdim, struktura sell. Bunaqangi trendga qarshi savdoda birinchi range'da o'zini buzib chiqishi bilan biz savdoga kirmaymiz. Shaxsan men savdoga kirmayman o'rtoqlar. Mana bu birinchi range. Men bu joydan kutishim kerak ikkinchi range'da mavjud bo'lishini, yuzaga kelishini. Ikkinchi rangeimiz уже hosil bo'ldi. Hosil bo'layotganini men qaydan bilyapman aytaymi? Ikkinchi range hosil bo'layotganini men mana bu сопротивлениеdan bilyapman. Nimaga bu joyda сопротивление deyapman? Chunki buni line chartga olsak ham mana bozor ikkinchi marta mana shu joydan qaytyapti. E'tibor beringlar. Switchni chartga oladigan bo'lsak, bittasi buychi, bittasi medveji switchi yonma-yon turibdi. Все, mana shu joy men uchun сопротивление. Ya'ni bozor bu joyda belgilab qo'yaman. Plus mana bu o'tmishdagi mana bu holatga ham e'tibor beramiz. O'tmishda mana bu joyga narx bir marta reaksiya olgan. Hozir ham bozor mana shu joydan reaksiya olyapti. Значит, mana shu narx 26.55 bozorda kimgadir nimadir ahamiyatga egaki, mana shu joydan bozor narx navodan reaksiya olyapti. Bu aynan bu joydan nimaga reaksiya olayotgani bizga ahamiyatsiz. Shaxsan menga ahamiyatsiz bu. Nimaga aynan mana shu joydan qaytgan, aynan mana shu joydan reaksiya olayotgani shaxsan men uchun ahamiyatsiz. Men bilishim kerak bo'lgan narsa bu urovenda men o'zim uchun belgilab olishim kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki bu joy ikkinchi range o'rtoqlar. Bu joy уже ikkinchi range. Agar bozor mana shu ikkinchi rangeda buzib chiqib tepada yopilsa, ana o'shandan so'ng men bayga zilka qilsam yarashaveradi. Kutamiz. Buzib chiqdimi? Yo'q. Просто test qildi. Tepada yopildimi? Yo'q. Buzib chiqyapti to'g'ri, lekin tepada yopilmayapti. Уже birinchi rangeda yana ko'ryapsizlarmi? Ложный пробой qilib yana qaytib tushib ketyapti pastga. Bu joyda men zilka qilmayman, просто zilka qilmayman. Yana ikkinchi rangga обратно qaytib oldi. Mana bu ham likvidatsiya, qaranglar. Mana bu ham ложный пробой, mana bu ham ложный пробой. Просто likvid olyapti. Mana bu joyga уже realniy bozor bizni hozirgi holatga qaytarib qo'ydi. Qachonki mana bu switch yuqorida yopildi, undan so'nggina men keyin zilka qildim. Ko'ryapsizlarmi mantiqni? Nimaga aynan shu joydan bayga zilka qilgan mantig'ini tushuntirib bera olyapmanmi? Nimaga aynan mana bu joyda yopib bordim bilasizlarmi? Chunki mana bu joy eng yaqin o'rtadagi сопротивление zonasi. Qaranglar. Bundan u yog'iga bozor hali beri ko'tarilgani yo'q. Bundan u yog'iga ko'tarilish uchun bizga 1 soatlik, 4 soatlik time frame'da birinchi, ikkinchi range kerak. Mana bu birinchi va ikkinchi range, bu 30 minutlik time frame'dagi range. Birinchi range, ikkinchi range. Eng yaqin o'rtadagi сопротивлениеmi? Сопротивление. Line chartga shunday olsak ham ko'rinyaptimi? Vot ko'rinyapti. Bozor bu joyda nima qildi? Test qildi. Likvidni oldi sizlarda. Davashita. Nima deysanglar deylar. Короче, bozor mana shu joyga keldimi? Keldi. Все. Biz uchun daromad qilishimiz uchun, shaxsan men uchun bozordan daromad qilishim uchun mana shu ma'lumotlarni o'zi yetarli. O'ylaymanki, o'rtoqlar, sizlarga mantig'ini tushuntirib bera olyapman. Vot qaranglar, qaydan zilka qilyapman? Zilkani qayerda yopib boryapman. Va nimaga? Bu narsadan umuman afsuslanish kerak emas. Все. Men uchun достаточно mana shu narsa. Bundan u yog'iga o'tib qiyinlashtirib savdoda boshni qotirishni vasha keragi yo'q. Shunaqangi holatda bugungi savdoyimiz amalga oshdi. E'tiborlar uchun juda ham kattakon rahmat barchalarga. Sizlarga foydasi tegsa juda ham xursandman. Ertangi va yoki keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'larsizlar. Omon bo'linglar, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Gaplashamiz.